har bir amallarda Alloh taoloni tanib, fazlini bilib, inshaalloh oxirat umidida savoblar, amallar qilishlik maqbul hisoblanadi. Bugungi kunda ba'zi insonlar ko'pchilikning qalbida amallarda riyo, amallarda odamlar ko'rsa nima deydi? Odamlar uchun degan fikrlardan xoli bo'lgan holatda inson hayotini davom ettirmoqligi va mana shu holatlarda Alloh taoloning fazlidan umidvor bo'lishligi kerak. Zamonasida bir podshoh o'zining qizi Afifa, Tohira, Obida bir qoriya qizini erga berishlik, munosib kiyov tanlashlik maqsadida vazirga aytgan ekan, siz boring, taqvodor, Alloh taolodan qo'rqadigan, kechqurunlari tahajjudda turib yig'lab ibodatlar qiladigan. Mana shu joyini eshitayotgan vaqtda o'zimiz bilan ham taqqoslaylik. Kechqurun turib tahajjudda yig'lab ibodatlar qiladigan. Halol, xufyona masjidlarni xizmatlarini qiladigan. Bizni ham oramizda bor. Kechqurunlari kelib tahoratxonalarni yuvib ketadigan. Masjidlarga g'oibona odamlar ko'rmasin deb boshqaning qo'li bilan ehson qiladiganlar. O'zimni ehsonimdan o'zim mag'rurlanib ketmay deb ehsonlarni maxfiy qiladigan mana shunday inson bo'lsa, men qizimni yarim podshohligimni unga beraman degan ekan. Vazir ancha qidiribdi odamni. Yo'q, unaqa odam. Taqvodor, kechqurun tahajjudga turib yig'lab duo qiladigan, Allohdan qo'rqadigan, namozda mustahkam odam topa olmabdi endi. Bizda ham yo'q-ku mana. Kechqurun tahajjudda o'zi ko'pchiligimiz turmaganimizga biron yillar ham bo'lgan. Onda sonda bir muammo bo'lib qolmasa, bir qiyinchilik bo'lmasa, o'sha kuni uyquyimiz kelmasa, hech kim muammoyimizni hal qila olmasa, undan keyin tahorat qilib 2 rakat namoz o'qiymiz. Ishimiz zo'r bo'lib ketayotgan bo'lsa, muammoyimiz birov hal qilib beraman degan bo'lsa, biz tahajjud ham namozlar ham esimizdan chiqib ketadi-ku. Bo'ldi, unaqa odam topilmadi, kechqurun debdi. Saroy ayonlari, mirshablar bilan masjidlarni aylanamiz endi. Kechqurun masjidlarni aylanamiz. Kim kechqurun namoz o'qiyapti masjidda? Bir masjidga borsalar o'sha vazir kelishligidan ozgina daqiqalar oldin bir o'g'ri kirgan ekan masjidda. Masjidlarni u yog'ini qidiribdi, bu yog'ini qidiribdi, hech narsa yo'q, ancha ovora bo'lib masjidlarni qidirib-qidirib qo'lga ilinadigan narsa topa olmagandan keyin eshik ochilibdi. Vazir kiribdi, undan keyin mirshablar, undan keyin ayonlar kirib masjidni ichini tekshira boshlabdilar. O'g'ri aytibdi, bular meni o'g'irligimni bilib qoldi endi. Meni orqamdan kelgan. Darrov to'g'rilanibdi, bismillah, Allohu akbar deb quloq qoqibdi, Allohu akbar. Namoz o'qib 2 rakat. Masjidni atrofini aylansalar mirshab aytibdi, masjidni ichida qorong'uda bir kishi namoz o'qiyapti. Chiroqni, shamni yoqishibdi endi. Namoz o'qirkanda, salom berarkanda darrov yana quloq qoqar ekan. Yana namozni davom ettirar ekan. Bular kutib o'tirishibdi. O'g'ri o'ylar ekan, bular meni o'g'irligimni aniq bilishdi. Shuning uchun kutib o'tirishibdi. Masjidni bir tekshirishga kelganda kim qachon chiqib ketishardi? Yana salom berar ekanda yana quloq qoqar ekan. Bular aytishar ekan ichida, taqvodorni qarang. Vaqtini ketkazmaydi, salom beradida, dam ham olmaydi, darrov quloq qoqadi. Mana 2 rakat, 10 rakat, 20 rakat namoz o'qigandan keyin mirshablar ham, vazir ham kutib turibdi endi. O'g'ri, bular ketsa hozirgacha ketibgan bo'lardi.
Meni aniq o'g'irligimni bildi, bular vazir, saroy ayonlari, mirshablar hozir meni olishadi-da qamashadi degan maqsad fikr xayolida o'tarkanda oyog'i dir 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 titrar ekan. Vazir aytar ekan, musulmonni qara. Alloh bilan muloqot qilib namoz o'qiyotgan vaqtda oyog'i zir zir titraydi. Dir dir titraydi. Taqvoni qara, taqvoni. Bunaqa odam topilmaydi endi. Mirshablarga aytibdi. Bir tomonga salom berdiki tayyorlanasizlar, ikkinchi tomonga salom berdi, ikki kishi qo'lidan olamizda saroyga yetamiz, tamom. Biz kutsak ertalabgacha buni kutamiz, bu namoz o'qiyveradi. Xuddi shunday qilibdi. Ikki tomonga salom bergandan keyin darrov qo'lini qayirib saroyga olib ketibdilar. Nima bo'ldi? Nima gap? Mirshablar ham jim, vazir ham jim, o'g'ri ham jim. Borib podshohga aytgan ekanlar, bir masjidga kirdik. Kechqurun masjidlarni aylandik, masjidlarda odamlar yo'q. Bir masjidga kirdik, bir odam bor ekan, qop qorong'uda. Hatto chiroq ham yoqmagan, chunki odamlar bilmasin degan. Qop qorong'i masjidda namoz o'qiyapti. Biz kutdik buni. Ikki chetga salom beradida ikki tomonga darrov yana quloq qoqadi. Biz zo'rg'a buni ikki qo'lidan olib, namoz o'qishga qo'ymasdan sizni oldingizga olib keldik, aytuvdingiz, mana shu mana shu masala deb. Ya'ni yarim podshohlikni beraman, qizimni unga nikohiga beraman, kuyov qilaman degan maqsadda. O'g'ri darrov xursand bo'libdi endi. Va podshoh mana shu holatni unga beribdi, qizini ham beribdi, yarim podshohlikni ham beribdi. Shunda o'g'ri o'ylagan ekan, ya Robbi, sen qanchalik ulug' zotsanki menga buncha inom berasan. Men bulardan qo'rqib odamlar meni o'g'ri deb o'ylamasin. Odamlar meni o'g'irligimni bilib qolmasin, aybimni yopishlik uchun quloq qoqqandim. Men hatto suralarni ham bilmayman. Men yolg'ondagam namoz o'qigandim, menga nimalar berding? Ayol podshohning qizi, yarim podshohlik. Men yolg'ondagam namoz o'qiganimga shuncha ne'mat va fazilat bo'lsa, men rosta kamiga namoz o'qisam menga nimalar berarding sen? Haqiqatda bugun nima deymiz? O'rtog'imiz namozni bilmaydi. Olib kelavering. Boshi peshonasi sajdaga yetgandan keyin Alloh unga hidoyat berib, u yog'ini ham o'rganib ketaveradi. Odamlar nima deydi? Meni namozxon deb o'ylasin deydi. Olib kelavering, u ham odam masjidga kelaversin. Yolg'ondakam namoz o'qiganiga qancha fazilat berdi, bora-bora haqqoniy namoz o'qiydigan bo'ladi, Alloh uni fazilatini, darajasini baland qilib qo'yadi. Peshonani yerga sajdaga qo'ygandan keyin Alloh taolo o'zining fazlu karamidan bizga beradi. Alhamdulillah. Mana shuning uchun bizni oramizda bor, yoshimiz katta bo'lib qoldi, masjidga chiqmasak uyat bo'ladi degan odamlarga ham biz mayli deymiz, qarsak chalamiz, mayli deymiz, kelaversin ular. Ularni Alloh taolo qalbiga bir hidoyat beradi. Alloh unga yaxshilik beradi. Va shuning uchun har bir amallarimizni bugun odamlar nima deydi? Riyo uchun, ba'zida kibr uchun, ba'zida odamlarni orasida maqtov yorlig'i olish uchun, bizni zo'r desinlar uchun, bizni yaxshi odam desinlar uchun biz qilyapmiz bugun. Lekin Alloh haq subhanahu va taolo o'sha odamga ham bir ne'mati bor, bir nasibasi bor. Ertaga ixlosli bo'lib ketadi, ertaga fazilatli bo'lib ketadi, ertaga Alloh taoloni nazdida ulug' inson, buyuk odam deb bo'ladi. Shuning uchun ularni ham ehtiromini joyiga qo'yib olib kelaylik masjidga. Hech narsani bilmaydi, biz qatori o'tirib turadi deylik mana. Olib kelaveraylik, Alloh taolo uni qalbiga bir soladi. Alloh taoloni unga ham atagani bor. Mana shuning uchun har bir amallarda ixlos bo'lsa, Allohning roziligi bo'lsa juda ajoyib, juda fazilatli amallar bo'ladi. Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qilib, "Ma umiru illa liya'budulloha mukhlisina lahud-din, hunafa'a va yuqimus solata va yu'tuz zakat va zalika dinul qayyima."
Holbuki ular faqat yagona Allohga uzot uchun dinni xolis tutgan va to'g'ri yo'ldan og'magan holatlarda ibodat qilishlikka, namozlarni barpo qilishlikka hamda zakotini ado qilishlikka buyurgan edilar. Insonlar holu hayotda faqat ixlos bilan, dinimiz taslimiyat bilan bizlarga amallarda bardavom bo'lishlikni buyuradi. Mana shunda Alloh taoloni o'zi bandaga martaba, fazil, yaxshilik berib qo'yadi inshaalloh. Boshqa bir oyatda va man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah va huwa muhsinun. Muhsin, muxlis inson bo'lgan holatda yuzingni Allohga taslim qilgan kishidan ko'ra ham go'zalroq kim bor? Ixlos bilan Alloh taologa ro'para bo'ldik. Birovdan so'ramayapmiz, faqat Allohdan so'rayapmiz. Birovga taslimiyatimiz yo'q, faqat Allohga bor. Undan da go'zalroq, undan da ishini aniqroq bir odamga topshirgandan kim bor boshqa? Ibrohim alayhissalom. U kishini olovda yoqayotgan vaqtlarida manjanliqdan Ibrohim alayhissalom uloqtirilganlarida aylanib ketyaptilar endi. Alloh taoloning vaqt qo'lida aylanib ketyaptilar, farishtalar kelishdi. Jabroil alayhissalom. Ma hajatuk? Nima hojating bor? Nima beray? Nima qilib beray senga? Mana qarang, odam necha dir soniyadan keyin olovga tushadi. Olovga tushgan odam mana, odam aqli fikri bor odam yonadi, kuyadi, o'ladi. Farishtalar kelyapti. Hojating nima? Yo'q deyaptilar hojatim. Biror bir bizga xizmat bormi deyaptilar farishta. Yo'q, xizmatim yo'q. Hojati ilalloh. Meni hojatim Allohga, senga emas deyaptilar. Haqiqatda eng to'g'ri yo'l shu. Hojatimiz insonlarga emas, mushkulimiz odamlarga qolmasin, Allohga. Chunki ish topshirilgan eng aniq buyuk zot Alloh. Undan da ko'ra ishimizni topshirgan baquvvatroq, buyukroq, behojatroq somat zot bormi? Yo'q. Alloh. Shuning uchun ixlosni Allohga qilishlik, so'rashni Allohdan so'rashlik, takiya va tayanch izlashlikda Allohga takiya qilishlik va inshaalloh har bir qilayotgan kichik va katta amallarimizni xolis Allohning roziligini istab qilishligimiz. Allohu taolo tabarak va taolo ana aghna shurakai anish shirki. Man amila amalan ashraka fihi ma'i ghayri tarakahu fi shirkahu. Alloh tabarak va taolo aytadi, men shirikning sheriklikdan eng behojat bo'lganlaridanman. Kim biror bir amal qilib mendan boshqani sherik qilsa, men ham sherik qilgan narsasini tark qilaman, deyapti Alloh taolo. Sherik bo'lishlikda, tayanishlikda, suyanishlikda Allohdan eng mukammal va behojat sherik yo'q. Tijorat qilamiz bugun. Birodar, sherigingiz kim desak, men yakka o'zim deydi. Bo'ldi, rahmat deymiz. Alloh sizni barakangizni bersin. Birodar, biz ham tijorat qilamiz. Tijorat bizniki, sherigimiz Alloh. Mana shunda bizdan zo'ri yo'q. Bizni tushunchamiz shunday bo'lsin. Sherigingiz kim? Sherigingiz bormi deganda bor deng. Kim desangiz, insonlardan men sherigim Alloh, ikkinchi sherigimiz Alloh. Va aytilgan sheriklik miqdorini unga bering. Alloh taolo sheriklardan behojat zor. Ikkinchi sherigingiz bor, insonlardan ikkinchi sherik bor bugun tijoratda. U sizni aldashi mumkin. O'zi tijoratda kasod bo'lishligi mumkin. Bir pulingizni bir hissa yoki yarim hissaga oshira olmasligi mumkin. Alloh unaqa emas, birodar. Allohni sherik qilgan odam albatta yutadi u. Insonlar nazdida u bo'lmag'ur tijorat bo'lsa ham, aniq bo'lmasligiga insonlar kafolat bersa ham, Allohni sherik qiling, u albatta bo'ladi, yaxshi bo'ladi. Shuning uchun Alloh nima deyapti?
meni şeriklikten tark kılgen insanlardan ham men tark kılaman deyapti. Demek bugün köpçülükne ticaretini yürüşme yotkenliğinin sebebi ularını şeriklerinin içi de Allah yok. Demek şeriklikten Allah'ını tark kıldık mı? Rabbimizni tark kıldık mı? Bizge rızk beredigen zatını tark kıldık mı? Allah ham onu tark kıladı. Şunun için birader, mana şu joyiga biz e'tibor berishligimiz kerak. Ve amallarimizni ixlos bilan, haqqoniy holatda qilishlikda inshaalloh qo'ldan kelgancha harakatda ve xizmatda inshaalloh bardavom bo'lishligimiz kerak. Alloh taolo har bir narsada faqat xolis bo'lishligi uchun o'zigagina ibodat qilishlik, agar biror bir amal Alloh uchun xolis faqat uning o'ziga qullik qilgan holatida bajarilsa, Alloh taolo katta gunohlarni ham kechirib yuborishligiga sabab bo'ladi. Alhamdulillah. Amallar xolis Alloh uchun bo'lsin. Bugun Alloh taoloni o'zi panoh bersin, har bir amallarimizni tagida bir narsa yotadi. Qanday? Bir mansabdor odamning qo'shnisi o'lsa, biz albatta janozada hozirmiz. Mansabdor odamning qo'shnisi o'lsa, biz hozirmiz. Qo'shnisining shafyori o'lsa ham biz hozirmiz. Lekin o'sha mansabdorning o'zi o'lsa, biz bormaymiz endi. O'ldi-ku. Bir mansabdorni bir unga taalluqli odami bo'lsa, biz xizmatdamiz. Hamma boradi, qaytadi. Lekin o'zi o'lsa bormaydi. Endi öldü, uni qo'ldan ish kelmaydi endi. Chunki uning joyiga boshqa odam mansabga o'tiradi, biz endi o'shanga lagambardorlik qilamiz. Qo'pol qilib aytganda. Alloh taoloni o'zi panoh bersin. Yoki meni otam o'lganida faloncha keluvdi, uni endi bugun otasi o'libdi, endi men borishim kerak. Birodar, janozaga borasizmi? Bir qirot savob beraman dedi Alloh taolo. Qirotning kattaligi Uhud tog'idan katta. Qabr boshiga borasizmi? İki qirot beradi. Janoza va qabrda qo'yilishlikda hozir bo'lgan insonga ikki qirot savob bor. Qirotlarning kattaligi Uhud tog'idan katta. Biz mana shuni niyat qilib janozaga qatnashaylik. Janoza namozini o'qishlikni o'rganaylik. Birodar, qo'ying uni otasini, bobosini, mahallasini, katta odamini qo'ying. Allohning roziligi uchun savob umidida xolis ibodatlarda bardavom bo'laylik biz. Har bir qilinayotgan amalni. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam nima dedilar? Bir odam bor edi. Xolis Allohning roziligi istab, birov ko'rsin, birov bizni maqtasin uchun emas, yo'lda tikanli aziyat beradigan bir cho'p bor edi. Shuni olib tashladi. Shuni olib tashlagani uchun Alloh taolo uni avvalini oxirin gunohlarini kechirdi, mana. Zamonasida bir zoniya, zinokor ayol bor edi. Yo'lda ketayotsa quduqni oldida hansirab yotgan bir itni ko'rdi. Quduqqa tushib, o'zining etigini ichida suv olib chiqib, o'sha itga berdi. Mana shu qilgan, xolis qilgan ishi uchun Alloh taolo uni gunohlarini kechirdi. Birodar, mana shunday xolis amal qilaylik, katta ishingizni qo'ying birodar. Odamlar ko'rsin uchun falon ish qilish kerak emas. Mayda amal qiling, xolis amal qiling, davomli qiling shuni birodar. Mana shunda manfaat bor. Mana shunda yaxshilik bor birodar. Bugun ko'chalarda yuramiz, alhamdulillah. Bir odamni aytmaymiz u joydan bu joyga. Mashinamiz iflos bo'lib qoladi. Yo'ldan bir narsani olib tashlamaymiz, chetga saqlaydi, yo'lga tushgan bir narsa, kattaroq odamlarga aziyat beradigan toshmi, biror bir narsami, uni olib tashlamaymiz. Odamlar ko'rsa nima deydi? Deymiz. Yoki olib ketaver, indamay qarab ketaveramiz. Hatto yuragimiz ham og'rimaydi, ko'nglimizga ham kelmaydi, birodar. Birodar, ozgina o'zingizdan tushing. Pastga qarang. Kecha kim ekanligingiz esingizdan chiqmasin. Ertaga kim bo'lishligingiz esingizdan chiqmasin. Sabr qiling, kibrdan tushing, taqvo qiling, amallarni xolis qiling, insonlarga yaxshilik ulashing. Mana shunda yaxshi bo'ladi inshaalloh. Va bugungi kunda har bir amallarimizni ixlos bilan qilishligimiz,
Olimlarimiz aytadilar, amal suratga o'xshaydi. İxlos esa ruhga o'xshaydi. Amal bilan ixlos qo'shilinsa mukammal bo'ladi. Xuddiki amallar insonni jasadi tanasiga o'xshaydi. Ruhi bo'lmasa-chi, o qotgan taxta hech kimga keragi yo'q. Mana odam o'ldi, ruhi undan chiqdi. Keragi yo'q u jasadni. Yura olmaydi, tura olmaydi, sezmaydi, harakatlana olmaydi. Demak, uni jonlanishligi uchun yurishi, his qilishligi uchun nima kerak? Ruh kerak. Demak, ruh nima u? Ruh ixlos. Har bir amalni Alloh roziligi uchun qilishlik. Mana shunda Alloh taoloning o'zi har bir bandaga fazl va yaxshilik beradi. Bugungi kunlarda, bugungi kunda qish, mana alhamdulillah, kimdir savollar beryapti. Yangi yil, bugun bayram, bayram bilan tabrikla, tabriklash mumkin emas. Birodar, bugun juma. Bugun bayram o'zi. Yangi yilmi, eski yilmi, u Alloh taoloning fazli, bizlarning hisob-kitobi. Birodar, qilayotgan ishingizni ixlos bilan qiling, savob umidida qiling. Alloh taoloning o'zi yaxshilik beradi. Bugungi kunda mana qish. Bayram demoqchi bo'lsak, bugun mana juma bayram mana. Ertani demoqchi bo'lsak, ertaga 2021-yildan 2021-yilga o'tyapmiz endi. Birodar, odamlarga mehribonlik qilaylik. Bugun yuragimizni og'ritadigan narsalar bor. Odamlar bizga qo'ng'iroq qilishadi, oldimizga kelishadi. Gaz to'lovimizni to'la olmayapmiz, kesib ketishgan, svet tarmog'idan uzilgan, uni haqqini to'la olmayapmiz yoki isinishga narsa topa olmayapmiz, u qilyapmiz, bu qilyapmiz. Alloh fazl bersin, birodar. Har bir boy odamga kambag'alning haqqi bo'ladi. Siz uni haqqini yeyapsiz bugun, bera olmayapsiz bugun, bermayapsiz unga. Erta qiyomatda bu uchun javob berasiz. Bugun har bir dir-dir titragan, imkoniyati yo'qligidan yig'lagan, kuzdan yosh kelgan odam uchun boylar javob beradi, birodar. Imkoniyati borlar javob beradi. Shuni esga olaylik bugun. Biz bugun korxonamizga 100 kishiga ehson tarqatganmiz. U nima u ehson? Yangi yil sovg'asi yoki bazmu jamshid. Birodar, kambag'allar qani? Qo'shnilarimiz bor, tarmoqdan uzib ketishgan chirog'ini, gazini, pulini to'la olmayapti. Farzandini o'qishga bera olmayapti. Farzandiga oyoq kiyim ola olmayapti, birodar. Isinishga narsa topa olmayapti, birodar. Erta qiyomatda ahvol chatoq bo'ladi. Ularga bugun yaxshi. Chunki dunyoda azob chekkanlari uchun Alloh erta qiyomatda ularga yaxshilik beradi. Ularni farzandlaridan olimlar chiqadi. Sizni farzandlaringiz odam bo'lmaydi, birodar. Agar ularni haqqi sizda qolib ketgan bo'lsa, teshib chiqadi, birodar. Aytib qo'yaylik buni. Ularni farzandlaridan darg'alar chiqadi. Sizni farzandingiz erta qiyomatgacha bo'ladigan umr davomida ulning naslidan yomon holatlar bo'lishligi mumkin. Birodar, shuning uchun bugungi kunda rahm, mehr, keling u yaxshiligingizni bilmadi. Keling u siz bilan salom alik qilmaydi. Keling u kambag'al bo'lsa ham dimoqdor. Mayli, birodar. Siz u uchun emas, Alloh uchun qilyapsiz-ku. Sizga yetim bola Fahd degan bir yigitni voqeasini aytib bermoqchiman. Fahd degan yigit bor edi, 5 yoshda. Taqriban 5 yarim yoshda. Otasi o'ldi. Onasi boshqaga turmushga chiqdi. Arabiston sahrosida bir baxil qattiqqo'l boyning xizmatini qilardi u. Taqriban 6 yoshlik bola. Kun bo'yi qo'ylarini, mollarini sug'orib, unga cho'ponchilik qilib, mehnat qilgandan keyin kunni oxirida bir hovuch chigirtka berardi. Arabiston yarim orolida, sahroda arablar chigirtka yeydi. Unga chigirtka berardi. Mana shunday azobda Fahd katta bo'layotgan edi. Bir kun bolalik qilib, abed paytida, tushlik vaqtida boyni dasturxonadan ko'proq chigirtka yegan ekan, boy buni bilib qolgandan keyin uni azobladi. Qanday azobladi? Boshlarini toshga urib,
oyoqlari bilan ezg'alab unga zulm qildi. Endi hech kimi yo'q-ku, yetim-ku. Bordida chodiriga yig'lab o'tirdi. Uni bir yupatadigan odam yo'q. Onasi yo'q, otasi yo'q, aka-ukasi yo'q. Shu joyda esimizga olaylik, bizni ham 6 yoshligimizda bizni ham jerkib qo'yishgan, bizni ham urushib qo'yishgan yoki bir tarsaka urushgan. Otamiz urushgan bo'lsa, onamiz erkalagan bizni. Onamiz urushgan bo'lsa, otamiz e'tibor berma degan. Unda boshlarini toshga urib, boshlarini ezg'alagandan keyin u bir qochishlik rejasini, bir xavfli reja tuzdi. Qochishlik rejasi. Endi 6 yoshli bola uchun juda xavfli reja. Sahrodan qochyapti. Bu kunisi turib mollarini, qo'ylarini suvga haydab, suvni oldiga keltirib qo'ygandan keyin o'zi qochdi. Orqa-orqasiga qarab qo'yardi, meni quvib kelmayaptimi deb. Qocha boshladi. Ancha qochdi. Kun oxirigacha qochdi. Qorin och, chanqoq, sahroda qochyapti. Bir joydan kech bo'lganda bir daraxtni tagida o'tirdi. Holdan toygan. Fahd. Endi orqadan qutuldi. Boyni zulmidan qutuldi. Oldinda nima bor endi? Sahroda ilon bor. Sahroda yirtqichlar bor. Sahroda joy topa olmasa suvsiz qolishligi bor. Orqadan qutuldi, lekin oldinda ancha xavflar bor. Daraxt tagida yotib qoldi. Ertalab bo'ldi, yana qocha boshladi. Anchagina qochgandan keyin bir joyga borganda bir ayolni ko'rib qoldi uzoqdan. Ayolni ko'rdi-da, ko'zi ko'ziga tushgandan keyin holsiz bo'lib, behush bo'lib yiqildi. Ayol uni oldida o'zining chodiriga etdi. U ayol ham kambag'al ekan. Eri xurmo terishga borgan ekan. Uyida nimasi bo'lsa suv, qotgan xurmolarni suvga yutib unga berdi, borini berdi. Va aytdiki, ayol, sen qayerga boryapsan? Men falon joyga boryapman. Yo'lini ko'rsatdi-da, faqat yana yo'lga chiqdi. Ya'ni u qishloq borayotgan joyi onasi erga tekkan qishloq, falon joyga boryapman dedi. U yo'lini ko'rsatdi, mana shu joyda hali ancha yurasan dedi. Yana yurdi, ancha yurgandan keyin bir chodirga yana duch keldi. U chodirda kelin va kuyov yashar ekan, endigina toza uylangan. Kelin bola buni ko'rdi-da, ustlari kiyimlari kir. O'zi bir chiroyligini, sochlari o'sgan yigitcha. Chodiriga olib keldi uni. Bizda ham bor-ku, yangi kelin va kuyovlar yosh bolani ko'rsa, uni quchoqlab olishadi, Alloh menga farzand berdi deb. Yoki bir yosh bolaga bir sovg'a berishadi, bularga ham xuddi mana shunday yoki o'g'il yoki qiz taqdir qilsin degan mehr ko'rsatishadi. U ham shuni niyat qildi-da, chodiriga olib kirdi. Eri ovga ketgan ekan, ovchi ekan eri, buni sochlarini qirqdi. Kiyimlari bitlab ketgan ekan, kiyimlarini qaynatdi. Erini bir kiyimini berdi, unga o'ratib qo'yib, uni yuvib taradi. Chiroyli qildi. Eri ovdan qaytdi, chiroyligini bir bolakayni ko'rdi. Nima dedi? Ko'chadan topib oldim, kambag'al bola ekan. Quyon ovlab kelgan ekan. 6 yoshli bola endi. Quyonni pishirishdi-da, quyon go'shtidan yedi. Chigirtka yeb yurganda endi go'shtni ham ta'mini bilmaydi. Juda xursand bo'ldi u va yana yo'lini davom etdi. Faqat inshaalloh maqsadiga yetdi. Bu voqeani aytib berayotgan inson Sulaymon degan bir katta shayx. Katta shayx, katta olim. Nima deydilar Sulaymon? Faqat kelin va kuyovni chog'diriga borayotgan vaqtda bir erlari u kishini quyon ovlab keldi. Biz quyonni suyib, o'sha kuni go'sht yedik, quyon go'shtini yedik degan joyda o'zlari kulib, chehralari ochib bir xursand bo'lardilar. Endi go'sht yeganini aytmoqchi bo'lganda, o'sha necha yil o'tgan bo'lsa ham shu voqeani aytayotgan vaqtlarida odamlarga ibrat bo'lsin deb quyonni go'shti kelganda bir kulib, chehralari ochilib shu gapni aytib berardilar. Derdi. Sulaymon aytadilar, "Men o'sha kelin va kuyovni bilmayman, kimliklarini, ismlarini ham bilmayman, hozir bormi yoki yo'qmi ham bilmayman.
Lekin har yili o'sha kelinni nomidan, o'sha ayolni nomidan men qo'y so'yamanda kambag'allarga tarqataman. Nega bunday qilasiz deganda Sulaymon shayx aytgan ekanlar olim. Chunki Fahd meni otamda degan ekanlar. Sulaymon ibn Fahd. Meni otamga g'amxo'rlik qilgan o'sha ayolni nomidan men har yili qo'chqor so'yib, ularni nomlaridan kambag'allarga tarqataman degan ekanlar. Haqiqatda bugungi kunda har bir qilinayotgan, har bir bo'layotgan amallar bejizga bo'lmaydi. Bizlarga Alloh taolo bir qiyinchilikni bersa, uni ham tagida bir hikmati bor. Mana shuning uchun Alloh taolodan fazl istagan holatda amallarda biz xolis bo'lishligimiz kerak. Bugungi kunda bizni katta muammoimiz bor. Bugun bayrammi yoki yo'qmi? Birodar, bayramligiga nima ishingiz bor sizni? Har kunimiz bayram. Birodar, bugun sizni bir kambag'alga bir piyola taom berganingiz bugun bayramingiz sizni birodar. Shuni evazidan erta qiyomatda jannatiy bo'lib ketishligingiz mumkin. Bugun uyingizda bir singan jumrakni usta keltirib tayyorlab taxlab qo'yganingiz o'zingiz uchun, oilangiz uchun o'sha sizga bayram birodar. Chunki sadaqaning eng afzali ahli oilaga qilingan sadaqa. Har kunimizda bayram, aynan bugungi kunda bayram qilishlik, aynan bugungi kunda unik soat 12 ni kutishlik, bugungi kunda katta dasturxon yozib mehmondorchilikka hali u yoqqa, hali bu yoqqa borish. Birodar, siz kambag'allarni uyiga boring birodar. Siz ularga arzimas pul bermang, o'zingizni bir kunlik xarajatingiz qancha, ularga mana shuncha xarajatga pul bering birodar. Siz bugun dasturxoningizga qancha xarajat qilgansiz, shuncha bering birodar. Farzandingizga kiyim olib berayotganda aynan sizni o'g'lingiz shu yoshga yetganda qancha kiyimiga ketadi? Shuncha pul bering, shuncha pulga kiyim olib bering birodar. Unga bo'laveradi, yo'q, sizga bo'laveradi birodar, erta qiyomatda do'zax. Unga jannat bo'ladi keyin. Birodar, mana shuni oling siz. Mana shuni fazl qilib oling. Har bir qilinayotgan amallarda ixlos bilan qiling. Odamlar ko'rsin, odamlar bizgini ko'rsa nima deydi? Degan narsalarni qo'ying birodar. Mana shunda Alloh taoloning o'zi har bir mu'min bandaga o'zining fazlidan beradi birodar. Alhamdulillah, bugun mana hisob hijriy yilda hisob kitob olinadigan qilinadigan bo'lsak 21-yil tugayapti endi. Allohga shukr qiling, endi biz bugungi kunda hisob kitobimizni mana 31-dekabr, 1-yanvar 2021-yil deb aytamiz. Allohga shukr qiling birodar. Mana shu 21-yil davomida qancha gunohlar qildik. Alloh kechirdi. Bizga yana rizq beryapti. Birodar, shuni Alloh kechirsin deb istig'for ayting, shuni o'ylang. Alloh taolo rizqimizni keng qilishligini o'ylang. Gunohlar qildik, bizni Alloh sharmanda qilmaganligi uchun hamd va sanoda bardavom bo'lishlikni o'ylang. Ibodat qiling, yaxshilik qiling. Ota-onalarimizni ehtiromini joyiga qo'ying. Ularni tillaridan chiqqan har bir gapga ehtiyot bo'ling birodar. O'tib ketgan bo'lsalar ham tiriklik vaqtlarida bizga nima deyishgandi? Ularni har bir tillaridan chiqqan gap hikmat ekanligini eslang. Ularni haqqiga duo qiling. Tirik bo'lsalar ham, vafot etgan bo'lsalar ham ularni haqqiga duo qiling. Chunki bizni mana shunday bo'lishligimizga inshaalloh bundan keyin to'g'ri yo'lga kirib qolsak, mana shuni ular duo qilishgan. Katta odam bo'lishligimizni, to'g'ri yo'lga kirishligimizni ular bizga duo qilganliklari uchun biz mana shunga loyiq bo'lganmiz. Mana shuni Alloh taoloning o'zi bizga sizga bergan. Bir yigit aytadi: "Otam necha yillardan beri kasal edilar, to'shakka mixlangan edilar. Lekin aytadigan gaplari shu edi: deraza ochiq qolsa uni yop. Devorga orqaga berayotganingda orqaga parda bo'lsa uni yuqoriroqqa tortib keyin orqangni ber. Bir joy suslashib qolgan bo'lsa eshik. Uning qulfi suslashgan bo'lsa uni qo'ling bilan bo'lsa ham yiqilib ketmasligi uchun, uni tushib ketmasligi uchun qo'ling bilan bo'lsa ham sozlab qo'ygin. Chiroqlar yonib qolgan bo'lsa uni o'chir. Yo'lda bir narsa bo'lsa odamlarga aziyat bermasin, uni olib qo'y. Mana bir narsalar sochilib, titilib yotgan bo'lsa uni tayyorlab qo'y.
Fakat gaplar şu idi. Bazı da biz şu işlerini kılışke erinerdik ve aytardık. Otam kasal bölseler, bunlar işlerge nima işleri bor? Degen itibar ham, itiroz ham berardik. Men o'qishni bitirdim, dediler. Bir katta nüfuzli korxonada, bizlarda ham borku nüfuzli korxonalar, davlat korxonalari, bugungi kunda xususiy katta korxonalar, ish maoshlari ham juda katta. Mana shu ishxonaga men hujjatlarimni topshirdim, rekvizitlarimni topshirdim. Va suhbat asosida meni qabul qilishliklari kerak edi, shuni kutib otam bilan maslahatlab, bu kishining xizmatlarini qilib yurardim. Otam aytardilar, Alloh senga qayerda yaxshilik bitgan bo'lsa, senga qaysi bir yaxshi bo'lsa, o'shani Alloh senga taqdir qilsin deb duo qilardilar. Men otamning duolarini olib, aytgan ishlarini qilib yurardim. O'qishni bitirganman, ancha oylar o'tdi. U korxonadan menga qo'ng'iroq bo'lmaydi, meni suhbatga hech kim chaqirmaydi. Bir kun qo'ng'iroq bo'ldi. Meni chaqirishdi. Men bordim. Kiyimlar kiyib, otamdan duo olib, otam kundan kunga ahvollari og'irlashib orqaga ketayotgan edilar. Kasalliklari u kishiga g'olib kelayotgan edi. Otamdan duo olib ishxonaga bordik. Borsam ishga nomzodlardan men 21-si ekanman. Mendan oldin 20 kishi bilan suhbat qurgan ekan. Meni ro'yxatga olayotgan vaqtda 21-chi deb yozganida men yuragim shuvullab ketdi. Endi meni olmasa kerak. 21 kishi bu joyda, bitta joyda 20 kishi nomzod bo'ladigan bo'lsa, menga yo'l bo'lsin dedilar. Meni hali men biror joyda ishlamaganman. Men talaba bo'lgan bo'lsam, biror bir meni stajim bo'lmasa, yoki men bu sohani aynan ishlab turgan mutaxassisi bo'lmasam, meni olmasa kerak dedim-da, o'yladim. Va bir ayol keldi-da, mana shu xonaga kiring, hozir rahbarlar bo'shasin, sizni suhbatga chaqiramiz, deyishdi. Men shunday xonani eshigini ochdim-da, qulfi suslanganini ko'rdim. Qulfi sust. Va otam aytgan gaplar esimga keldi va eshikni ochib, qo'lim bilan uning jumragini topib qo'ydim, tortib qo'ydim. Endi hozir tushib ketmasin, to ustalarga aytgancha meni instrumentim yo'q, bir narsam yo'qki, meni uni qattiq qilib taxlab qo'yay. Qo'lim bilan taxlab qo'ydim. Xonaga kirsam, eshik ochiq. Shamol bo'layapti. Pardalar u yoqdan bu yoqqa sachrayapti. Va derazani yopib qo'ydim. Qarasam, xonaga kirsam 6 ta chiroq bor ekan. Chiroq yoniq. Chiroqni o'chiraman desam, 3-tasi birda, 3-tasi birda yonib o'char ekan. 3-tasini o'chirib qo'ydim dedi. Shamoldan qog'ozlar sochilib ketgan. Qog'ozlar sochilganini men bir joyga taxlab qo'ydim. Otam aytgan ishlar. Sochilganlarni tayyorlab qo'ydim. Ishlatilganlari bor ekan. Bir burchakda jamlangan ekan, qog'oz tashlanadigan joydan sochilib ketgan ekan. Ularni g'ijimlab men qog'oz tashlanadigan joyga taxladim-da, bir joyga o'tirib uni kutib o'tirdim. Va meni ayol chaqirdi. Chaqirganda men shunday rahbarga kirib assalomu alaykum dedim. U ham meni salomimga alik oldida, bugun juma bo'lsa yoki dushanba bo'lsa, kelasi hafta dushanbadan siz ishga qabul qilindingiz dedi. Nima deyishimni bilmadim. Suhbat bo'lmaydimi dedim. Siz suhbatdan o'tdingiz deyishdi. Men bilan hech kim suhbat qilgani yo'q-ku dedim. Va menga o'sha xonani yuqorisida qo'yilgan kamerani ko'rsatdi. Biz siz mana shu suhbatdan o'tdingiz dedi. Men xursand bo'lib otam aytgan ish. Ota, endi siz bizga mana shu ishlarni qiling degandingiz vaqtida, yoshligimizda. Uni qil, pardaga orqangni berma, qulfni jumragini tortib qo'y, deriza ochiq qolgan bo'lsa uni yopib qo'y, chiroqlar hammasi yonib turmasin, buni o'chirib qo'y, qog'ozlar jamlanganida uni tayyorlab qo'y degan edingiz. Biz yoshligimizda ba'zida otamga nima shu ish, e'tiroz bildirardik. Ota, sizga rahmat. Men shu mana shu ishni qilganligim uchun ishga qabul qilindim deb ichimdan xursand uyga shoshib boryapman. Uyimizni oldida olamon. Ichkariga kirsam,
Otam vafot etgan ekanlar, deydi u yigit. Men shu gapim otamga aytish armon bo'ldi, otamga ayta olmadim dedi. Shuning uchun bugungi jumada kimni ota-onasi tirik bo'lsa, ularni haqlaridan duo qilib, ularga mana bugun juma, yangi kiyim olib beraylik. Kiyimlari bor albatta. Lekin biz aytgan kiyimni kiymasalar ham bugungi kunda bizni ehsonimiz boshqacha. Yoki bugungi kunda bizni ota-onamizni ahvollaridan xabar olganimiz u juda go'zal. Ota-onamiz vafot etgan bo'lsa, biz bugun bayramku bugun. Ko'chalarga qarab bo'lmaydi. 3 kun, 4 kundan beri. Mana inshaalloh 5-chi kungacha inshaalloh 5-chi yanvargacha dam olish kuni hamma ko'chada yurganlar o'zida yurmayapti bugun. Osmonda yuradiganlar, osmonda uchib yuradiganlar hammasilari mast. Alloh taoloning o'zi panoh bersin. Birodar, mana shu odamlar hayitga boramiz-ku bayram kuni. Musulmonlar bayrami kuni biz qabristonga boramiz. Birodar, mana bugungi kunda boring. Ota-onangiz, bobo-buvingizni holidan xabar oling, qabrlaringizni 4 ta aka-ukalar ta'mirlab qo'ying, o'tlarini o'ring, bir narsa qo'ying, suv qo'ying, ularni haqlariga duo qiling. Mana bugun borib uyimizda ehson qilaylik, xatm Qur'on qilaylik bugun mana. Bugun erta qilaylik. Bugun erta bayram qilib harom ichimliklarni ichiladigan kun emas bugun. Mana shu ishni qilaylik. Bayram kuni qilamiz-ku mana hayit kuni, musulmonlarning xursandchilik kuni. Bismillah, bugun biz qabristondan boshlaymiz. Alloh taoloning o'zi panoh bersin. Bugun boshlaylik qabristondan. Otamiz o'lgandir, bobomiz o'lgandir, opa-akamiz bor vafot etgan. Shularni haqqiga duo qilib inshaalloh shundan boshlaylik. Ota-onamizdan ehsonni boshlaylik, ularni hollaridan xabar olaylik. Opamiz bordir, singlimiz bordir, ahvoli og'irroqlari bordir. Qarindosh urug'larimiz bordir. Mana shundan inshaalloh xabardor bo'lib, inshaalloh ularni haqlariga bir duolar qilaylik. Mana shu fazilatli bo'ladi. Va eng asosiysi qilinadigan ishlarni ixlos bilan qilaylik azizlar. Otamga men qilishim kerak. Otam meni yoshligimda qilib qo'ygan. Yo'q birodar. Alloh uchun opamga qilishligim kerak. Qarindoshim, Alloh bizga buyurgan shuni. Rasulullohning sunnatlari bu. Qo'shnimga men yordam berishim kerak. Nega? Rasulullohning aytganlari shu sunnatlari va mu'minchilik haqqim bu. Shu maqsadda biz duolarda, mana shu amallarda biz bardavom bo'laylikki, Alloh taolo bizlarga umrimizga fazil bersin. Mana shunday xolis amallar qilganlar qatorida masjidimizni chiqayotganda chap taraf qo'shnisi Abdurauf hoji bobo bor edilar, kecha vafot etdilar. U kishi usta aka, o'zlari masjidlar, madrasalarni ta'mirlashda xizmat qilganlar usta aka. Biz ham yangi 2009-yil imom bo'lganda jamoat hali kam edi. 17-20 kishi namoz o'qirdik. Keling 100 kishi namoz o'qirdik. Mana shu paytlarda hoji boboni o'zlari kelib domla, har qishda tomlarni ta'mirlash kerak. Siz endi imom bo'ldingiz, men ustaman. Menga narsalarni olib bering. Usta haqqisiga hech narsa kerak emas, men qilib beraman derdilar. Hoji bobo o'zlari qari. Tomga chiqib o'sha joylarni ta'mirlashlikka yordam berardilar. Biz-ku u tomlarni yangitdan yangiladik, Alloh imkoniyat berdi. Lekin o'sha ta'mir talab bo'lgan vaqtida har yili hoji bobo kelardilar, qish kelyapti, ta'mirlaylik, ikkita bola bering, narsalarni olib bering, men o'zim ustida chiqib ta'mirlayman. Bundan oldinlari ham masjidlarimizda koshinlar berib, oldingi imomlarda koshinlar berib, nima qo'llaridan kelsa, nimalari bo'lsa ehson qilgan hoji bobomiz kecha vafot etdilar. Alloh taolo hammamizni mana shunday hoji bobodek, Abdurauf hoji bobodek masjidlarda xizmat qilib, inshaalloh masjidlarda xizmat qiladiganlar qatorida bo'lib, inshaalloh Alloh taoloni fazli ila yodga olmoqliklarimiz, butun jamoat ularni haqqiga duo qilishliklarini Robbim nasib aylasin. Masjidlarda xizmat qilib, inshaalloh jamoat uchun xizmat qilganlar borlar inshaalloh. Masalan, Zayniddin bobomiz vafot etdilar, Sayfi bobomiz bor edilar, Mustaqim hoji bobomiz bor edilar. Alloh taoloni o'zi yaxshilik va fazilat bersin, masjidlarda xizmat qilgan Haydar akamizning otalari bor edilar, inshaalloh vafot etdilar. Masjidlarda boshida aynan
Masjid endi ochilgan vaqtlarda xizmat qilgan ba'zilarining ismlari yodimizga kelmayapti. Ularni haqlariga inshaalloh bir duo qilib qo'yamiz. Bugungi kunda ham masjidlarimizda xizmat qilayotganlar juda ko'plar. Hozirgi kunda yelkama yelka biz bilan bir qatorda turib xizmat qilayotganlar ko'plar. Alloh taolo ulardan rozi bo'lsin. Kechagina bir birodarimiz bir og'iz aytdik. Gaz to'loviga va svet to'loviga to'lovlar bor ekan. Yangi yilgacha yopib qo'yaylik dedik. Bir og'iz gapimizga inshaalloh hamma to'lovlarni bir akaxonimiz qilib qo'ydilar. Alloh taolo yaxshilik bersin. Masjidda ta'mir bo'ladimi, bir narsa bo'ladimi? Bir og'iz aytamiz, ular yo'q demasdan Alloh taoloning fazli ila xolis Allohning roziligi uchun ihson qiladigan birodarlarimiz borlar. Alloh taolo ularning ihsonlarini qabul aylasin.